yig'lash haqida gapirdik. Mana sadaqa qilamiz, xayr ehson qilamiz. Kabul Ahbor roziyallohu anhu payg'ambarimiz ulug' sahobalaridan aytadiki, o'zimni vaznim og'irligicha oltinni Alloh yo'lida sadaqa qilgandan ko'ra Allohdan qo'rqib bir tomchi ko'zimdan yosh chiqishligini afzal deb bilaman. Aqo, umringiz davomida qilgan sadaqalaringiz yarim vazningizcha oltinga teng bo'lsin. Lekin o'ylab ko'ringchi, biror marta ko'zingizdan Allohdan xoli qolganda, yolg'iz qolganda Allohdan qo'rqib ko'z yosh chiqqanmi? Masalan, bu sifat Allohning valilariga berilgan. Yig'laydi. Yig'laydi. Otasi o'lsa yig'laydi, bolasi o'lsa yig'laydi, bir joyi og'risa yig'laydi, biror moli dunyosidan ajratsa yig'laydi. Lekin hamma yo'q zo'r bo'lib turgan paytda, yolg'iz qolganda Allohdan qo'rqib yig'laganmizmi? Hamma xolaydi yig'lashdi, lekin nimaga yig'la olmaymiz? Nima deb o'ylaysiz? U agar o'xshatish mumkin bo'lsa, hamma qimmatbaho mashinalar mingisi kelgan deydi. Buning uchun nima kerak? Cho'ntagingizda bir narsa bo'lsa, shu mashinaga loyiq ina minasiz. Hamma hashamatli uyda yashashni xohlaydi. Lekin shunga loyiq bir daromad bo'lish kerak. Endi Allohdan qo'rqib yig'lash uchun nima bo'lish kerak bizda? Agar bizga mashinaga bo'lgan rag'batimiz bor ekan, shunga oboradigan sabab topib qilyapmiz. Chiroyli uy solishni xohlayapmizda, shunga oboradigan yo'lni topib, shuni sababini qilyapmiz, ega bo'lyapmiz. Endi ko'zimizdan yosh oqishlikka bizda nima bo'lish kerak? Bu yosh to'kishlik kimda bo'ladi? Qaysi bir Alloh rahmat qilgan kishilarda bo'ladi? Mana bu shunday bir sharafki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degan? Shunchalik qiyinmi-da yig'lash? Bir yig'lab ko'ring. Ixtiyoringiz bilan yig'lab ko'ringchi, yig'i kelamiz. Imom Ibn Majah rivoyat qilgan hadis Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi: Anna Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol: Ma min abdin yakhruju min aynayhi min ad-dumu' mithla zubab aw ra'si zubab min khashyati Allah ta'ala fa yusibu harwashihi fa tamassahu min al-abada. Qaysi bir odam yolg'iz qolganda Allohdan qo'rqib ko'zidan pashachalik yosh chiqsa yoki pashani boshchalik ko'z yosh chiqsa shu yuzga Alloh taolo jahannam o'tini harom qiladi. Endi alam qiladi, nimaga yig'la olmayman shu kungacha? Nimaga nende shu yig'i yo'q? Boyatdi-ku, otangiz, onangiz yuragingizni to'ri dedi. Ketuvdi, yuragingiz achishni yig'ladingiz. Mol dunyoingiz bolacha qiz yuragingizni to'ri dedi. Yuragingizda bor bo'lgan narsa chiqib ketgan paytda sizga ham tashvish bo'ladi, yig'layapsiz. Endi iymoningiz Allohga bo'lgan, Rasuliga bo'lgan muhabbat qalbingizda to'rda birinchi o'rinda tursa, Rasulullohning ketganligini o'ylab turib yig'lamay ilojingiz yo'q. O'sha shoir aytgandek, Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bo'ldi? Chunki bizga otamizdan ham, onamizdan ham, hatto o'zimizni jonimizga o'zimiz bo'lgandan ko'ra mehribonroq bo'lgan Rasululloh ketdi. Hamma o'layotganda o'zini atini aytib, "Meni holim nima bo'lar ekan?" deb o'ylaydi. O'sha mehribon otangiz, mehribon enangiz. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketayotganda ummatim deb ketgan. Biz shu zotni, u zot bizdan talab qilganda yaxshi ko'ra olyapmizmi? U zot qoldirib ketgan sunnatga amal qila olyapmizmi? Mana nimaga yig'la olmaymiz? Mana sabablar. Qaraydi qalbimizda nima qalbimiz nimalar bilan to'lgan, nimalar bilan ovora bo'lgan. Biz yig'la olmaymiz. To qalbimiz Alloh va Rasuliga bo'shatib bermagunimizcha. Alloh taolo odamni alayhissalom yaratdi, zurriyatini yerda ko'payishini xohladi va aytdi: "Hamma a'zoing o'zingga. Mana shu dunyo ishlaringni obod qilishlikka ahlingni ham ishlar, kallangni ham ishlar, ko'zingni, belingni, oyoqni yugur. Faqat bitta a'zoni dunyo ishiga aralashtirma." Bu nima edi? Qalb. Qalb Alloh taoloda siz bilan bizga qaraydigan a'zoyimiz. Qiyomat kunida Alloh taolo bizni chiroyimizga, mol dunyomizga qaramaydi, qalbingizga qaraydi. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Qiyomat shunday kunki, bu kunda na mol dunyo, na bola chaqas qatadi. Faqat pokiza qalb bilan kelgan kishigina shu qalbi asqatadi. Qaysi bir kishini dedi, Kabil Ahbor, ko'zidan bir tomchi yosh oqsa va ana shu ikki yanog'idan oqib yerga tushib, yerga tegadigan bo'lsa,
xuddi osmondan tushgan suv tomchisi yerga tushib qaytib chiqmaganidek, bu kishini yuzi jahannamga harom bo'ladi. Teriga chiqishligi mumkin bo'lmagandek suvda, bu kishini ham jahannamga tushishligi mumkin bo'lmaydi. Chunki nimaga yig'laydi bu? Chunki Robbisining ulug'ligini tan oladi, o'zini xorligini xudo bo'yniga oladi, gunohkorligini e'tirof qiladi va peshonasini yerga qo'yib turib, Subhana robbiyal a'la. Meni parvardigorim, oliy bo'lgan Robbim, hech qanday bir ayb nuqsoni yo'q deb lafz qiladi. Mana endi Ikrimatun Nabi Jahl, Ikrima roziyallohu anhu Ibn Abbosdan eshitgan so'zini aytadiki, Ibn Abbosning gapi qala ma dama'at aynun illa bi fadlillah. Va ma dama'at aynun imrin, aynun imrin hatta yamsahul malak qalbahu. Inson qachon yig'laydi? Alloh taoloning fazli bo'lganda yig'laydi. Fazl degani nima degan? Alloh sizga shuni berishni xohlaganda yig'laysiz. Siz shunga loyiq bo'lganda yig'laysiz. Endi inson qachon yig'laydi desa, farishta mana shu insonda qalbini shunday bir sirab qo'yganda yig'laydi. Shunday yosh keladi-yu, chiqib keta olmaydi, yop qolamiz ko'zimizni yotibmadi. Chiqarib yuboring, chunki payg'ambarimiz jahannamga bu odam hech qachon tushmaydi marhamat qiling. Demak, Allohning fazli bo'lganda bir va farishta sizning qalbingizni shunday silab qo'yganda, ina ko'zingizga yosh keladi. Ungacha yosh kelmayaptimi? Qadr kechalarida bo'ladi, bilasizmi? Bir yilda bir marta. Chunki Alloh taolodan rahmat yog'ib turadi, barakot yog'ib turadi, farishtalar o'raydi. Alloh taolo gunohni kechiraman degan qadr kechalarida ko'ngira yotib yig'laymiz. Nimaga doim bo'la olmaydi shu narsa? Demak, doim ham Allohning fazliga loyiq bo'la olmayapti shekilli. İmam-ı Tirmizi rivayet eden hadiste Hasan-ı Basri rahimahullah aytadi: "Anna Nabi sallallahu aleyhi ve sellem qal: "Ma min qatratin ahabba ila Allah Teala min qatratayn. Qatratu dam'in fi suwadil layl va qatratu damin fi sabilillah." Alloh taolaga eng yoqimli bo'lgan tomchilar bor. Bu ikkita tomchi. Bittasi qorong'u kechada Allohdan qo'rqib ko'zdan oqqan yosh tomchisini Alloh yaxshi ko'radi. Va Alloh yo'lidagi jihodda oqqan qon tomchisini yaxshi ko'radi. Yig'laylik shu misollarni rozi qilishim uchun. Ziyoduddin Namiri rahimahulloh qala qala Alloh azza va jalla fi ba'dil kutub la yabki abdun min khashyati illa ajartuhu min luqmati. Qaysi bir musulmon, qaysi bir banda Allohdan qo'rqib yig'lar ekanmi? Alloh shu bandada g'azabini ko'tarib qo'yadi. Wala yabki abdu min khashyati illa abdatuhu dhahakati min nuril qudus ya'ni fil janna. Kim endi Alloh taolodan qo'rqib yig'lar ekan, qiyomat kunida Alloh taolo qudusi nur bilan kuldirib qo'yadi. Ya'ni jannatga kirgizib qo'yadi bo'lmasa. Demak, bu ko'z yosh to'kishlik Alloh taolo bandalariga beradigan ulug' fazl ma'lumot hisoblanadi. Bu yig'lashlikka Alloh taolo nasib qilgan odamlar yetib boradi. Bunga loyiq bo'lish uchun Alloh taolodagi oyatlarga itoat qilishlik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashishlik bilan boradi. Va esimizdan chiqmasinki, biz mana shu hayotimizni ikkinchi bekatda turibmiz. Bu safar bizdan so'ralmasdan boshlangan. Va bir bekatdan ikkinchi bekatga ko'chish biz ixtiyorimizda emas. Alloh taolo xohlagan kuni, xohlagan lahzasida mana shu bekatdan bekatga ko'chirib qolgan bo'lsa, insonlarda hammasi orqaga qaytishlikni xohlar ekan. Musulmoni ham, musulmon emas ham. Kofir bo'lgani, Parvardigor, dunyoga meni qaytargin. Dunyoda qoldirib qo'ygan ibodatlarimni qilay deb qaytar desa, musulmon odam dunyoda savobni ozroq qilganligiga xijolat bo'lar ekan, Parvardigor qaytargin, ko'proq qilar ekan. Hadisda bugungi suhbatimizni boshida boshlagan hadis bilan tugatamiz. Alloh azza va jalla mana shu hadis qudusida bir chekan aytayapti: "Hammanglar adashgansizlar, men o'zim iltijo qilinglar, hidoyat qilaman. Sizlar hammanglar ochsizlar, men to'g'izaman. Hammanglar yalang'ochsizlar, men kiyintiraman. Sizlar hammanglar xato qilasizlar, men kechirib turaman gunohingizni. Mendan so'ranglar. Go'yoki Alloh taolo bandalarim, men bilan bo'lsin qalbinglar. Boshqa hamma tashvishlar meni zimmamga ekan." Va esimizdan chiqmasin, biz Alloh taolodan so'rayotganda hech qachon yutkizmaymiz. So'raganimizni Alloh beradi. Xohlasa ikki barobar qilib beradi. Xohlasa so'raganimizchalik Alloh balodan, ziyondan tiyadi. Xohlasa oxirat yo'q qo'yadi. Qaysimiz yutkizyapmiz? Birortasi yutkizishi yo'q. Qaysimiz yutkizyapmiz? Oxirat yo'q qo'yganimiz.
Şunun için sorar edik. Sorar edik. Allah subhanahu wa ta'ala özünü fazla merhameti bilen karanlık keçelerde özünden korkup yığılabilen kalp ve köz yaşlarını versin. Zira bu nasıl Allah da Allah'ın özünü ihtiyarda inerse hiç kaysa bende ikinci bendeki bu nesene bir şey kudret edemez. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين